1-iyun kuni Sirdaryo markazi Guliston shahrida ishonch do'konlar tarmog'ining filiali ochildi. Bu 11 yillik faoliyat davomidagi 32-chi filial bo'ldi. Ochilish marosimiga Sirdaryo viloyati hokimi G'ofurjon Mirzayev ham tashrif buyurib, tadbirkorlarga viloyat iqtisodiy salohiyatiga qo'shayotgan ijobiy hissasi uchun minnatdorlik bildirdi. Tadbirda ishtirok etganlar turli xil esdalik sovg'alar bilan ham taqdirlandi. Bolalar o'rtasida o'yinlar tashkil qilinib, haqiqiy bayram shukuhi hukmron bo'ldi. Sirdaryo viloyatining markazi hisoblangan Gulistonda 32-chi filial o'z ishini boshlamoqda. Bu yerda ham byudjet tashkilotida ishlaydiganlar va pensionerlar o'zlariga kerakli bo'lgan xohlagan buyumlarini muddatli to'lov asosida xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar va buning uchun birgina pasportning o'zi kifoya bo'ladi. Va yana bitta yangilik sifatida shuni aytib o'tish kerakki, kelgusi kunlarda, ya'ni yaqin kunlarda Urganch, Shahrisabz va Qarshi shaharlarida ham mana bunday ishonch do'konlari tarmog'ining keyingi filiallari ham ishga tushiriladi. Shu kungacha ishonch do'konlar tarmog'i Farg'ona, Andijon, Namangan hamda Toshkent viloyatlarida faoliyat yuritgan bo'lsa, bugun Guliston shahri markazida 32-chi filialimiz o'z ish faoliyatini boshladi. Sirdaryo viloyatidagi ilk qadamimiz hisoblanadi. Ushbu do'konimizda 7000 dan ortiq uy ro'zg'or buyumlari, maishiy texnikalar hamda mebellar mavjud. Guliston filialining ochilishi bilan 70ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Bir necha oy davomida xodimlarga do'kondagi faoliyat, mijozlar bilan muomala qilish madaniyati o'rgatilgan. 2010 yili Jizzax viloyati, Jizzax shahri kasb hunar kollejini bitirganman. Ish faoliyatim davomida bank sohasida ko'proq ishlaganman. Biz 2 oy ish o'rgandik. Namangan, Toshkentlarda ish o'rganib keldik. Ish o'rganish jarayonimizda bizga saviyasi kuchli xodimlar biriktirishdi va biz mana shu mijozlarimiz bilan ishlash, ular bilan qanday muloqot qilish, ularga qanday tovarlarni reklama qilish va ularning talab va takliflari kelib chiqqan holda ular bilan muloqotlarni amalga oshirishlarni o'rgandik. Ochilish marosimidan so'ng viloyat hokimi tovarlar turi, sifati, mijozlar va savdo xodimlariga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Biz sizlarga tasanno deymiz, doim sizlarni biz qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki bu yerda mana qizlarimizdan gaplashdik, mana shu sizlar taklif qilgan, mana bir oydan beri bularni o'rgatyapsizlar, Toshkentga borib o'rgatib keldilaring. Xudo xolasa mana shunday savdo majmualari, mana shunday ko'ngil ochar bolalari bilan kelib dam oladigan maskanlar albatta elga, yurtga mana shunday tinch bo'lgan yurtga yarashadi. Xaridorlar ham bu yangi filialni ko'zdan kechirar ekan, kompaniya shahar savdo-sotiq atmosferasiga qulaylik bera olgani, zamonaviylik va hammabop narx-navolar yaratilganini ta'kidlashdi. Bizga juda yoqyapti. Birinchidan Gulistonimizga juda ham yaxshi, ham toza, sharoitlari salqin. Mana hamma narsa bor ekan. Ishonch savdo markaziga tashrif buyurdik. Xalqimiz juda ham xursand. Mana shuni tashkillashtirgan boshchiliklarga juda ham katta rahmat. Mana bugun biz oilamizga mana shu yerda kirish mashinasini olmoqchi bo'lib turibmiz. Yaxshi ekan, yangi ochildi. Guliston shahrimiz ham xursand bo'ldik. Har xil to'lovlari ham har xil uslubda. Eng asosiysi sifatli, tovarlar hammasi zo'r. Do'kon ochilganiga bir necha soat bo'lganiga qaramay xaridorlar faol. Dastlabki xaridlar ham amalga oshirildi. Eng asosiysi ular muddatli to'lov asosida mahsulotlarini sotib olishmoqda. Ko'rib turganingizdek, ishonchning Sirdaryodagi ilk qadami gulistonliklarga bayram sovg'asi bo'ldi. Shuni alohida ta'kidlash ham kerakki, iste'molchilar bergan ovoz natijalariga ko'ra ishonch kompaniyasi maishiy texnikalarni muddatli to'lovga berish bo'yicha 2020 yil birinchi deb e'lon qilingan edi. Yaqin kelajakdagi rejalarga keladigan bo'lsak, tez kunlarda Urganch, Qarshi, Shahrisabz shaharlarida ham ishonch do'konlar tarmog'ining yangi filiallari ochiladi.